Men Ismoilov Bahramjon, Andijon viloyati Andijon tumani hukumiy naslchilik chorvachilik fermasi ish yurituvchisi. Fermer xo'jaligimiz asosan naslchilik, chorvachilik yo'nalishida faoliyat yuritadi. Bizda asosan sut va go'sht mahsulotlarini ishlab yetishtiramiz hamda shartnoma orqali sutni qayta ishlovchi zavodlarga yetkazib beramiz. Go'sht mahsulotlarini asosan aholi, go'sht ishlab chiqaruvchi korxonalarga yetkazib beramiz. Xo'jaligimizda 500 boshdan ziyod naslli qoramollar mavjud bo'lib, yillik ishlab chiqarishimiz 1200-1300 tonna atrofida sut ishlab chiqaramiz, 15-20 tonna atrofida go'sht mahsulotlari yetishtiramiz. Nafaqat bizda, balki barcha chorva yo'nalishidagi fermerlarga ancha yengillik, imtiyozlar bo'ldi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari, paxta va g'alladan tashqari barcha qishloq xo'jaligi mahsulotlariga qo'shilgan qiymat solig'ining 0 stavkasini qo'llanishi, xo'jaligimizda bir oyda 2025-yil, 26-yilga qadar to'lanadigan 90 million qo'shilgan qiymat solig'ini o'z hisobimizda qolishiga, hisobot davri oyining keyingi sana hisobot topshirilgandan keyin 3 kunlik muddat ichida hisob raqamimizga qaytib tushishi 100% tadbirkorni o'zida qoladigan summa bo'lyapti. Bu summa bilan fermer xo'jaligining moddiy texnik bazasini rivojlantirish, qo'shimcha texnikalar sotib olish, sutni yoki go'shtni qayta ishlab chiqarish korxonalari, zavodlari qurishga sarflansa bo'ladigan mablag' bo'ladi.